qiling harakat qiling yordam bering nima bor qo'lingizdan keladigan qiling shuni qilganimiz qoladi qolgani qolib ketadi qilganimizni olib keta olamiz xolos mana shu misalan yetimga kambag'alga bevaga kasalga beryapsiz ellik ming yuz ming bir million million beryapsiza o'sha sizniki mana kirganingizda tashladingizku qutiga ana shu sizniki cho'ntagigizda qolgani bor u sizniki mas moshina urib o'lib ketsa qoldi shunday grassol ishtonni yechganda o'shan bilan birga ketadi pul qolib ketadi u an tashlaganiz qoladi shuni o'ylash kerakd musulmonlarni ichida bir oilani qiynalib yurishligi musulmonlarni ichida yetimni yig'lashi musulmonlarni ichida bemor bo'lib dorisiga <laughs> pul ololmay pul topolmay dori ololmay yurganlar <laughs> moddiy tomondan ma'naviy tomondan qiynalib yurishligi o'zi aslida bo'lishi mumkin emasmi bo'lyaptimi o'zbekistonda bo'lyaptimi o'zbekistondagi musulmonlarga minus pozor qiynalgandan ko'ra qiynalmagan ko'p o'zbekistonda mahallada bo'lsa ikkita yok to'rtta chiqadi baholangi bitta mahallada yuz ellikta ikki yuzta xonadon bor yuz ellikta ikki yuzta xonadonda uchtadan erkak hisoblaan olti yuzta erkak 2 ta xonadonni Tinchib qo'yaolmaydi tinchitib qo'yolmayaptiya sabab qilmayapti sabab pishiq ziqna baxil birovni g'amini yemaydi birovni o'ylamaydi o'zini o'ylaydi o'zini o'ylaydigan odamni oyla xudbin deydi qilyaiz mahallada ne surishtiring nechta işte bor qiynalgan o kirish shart emas kiring boring ayol kishi bo'lsa ayolimizni kirgizaylik erkak kishi bo'lsa o'zimiz kiraylik alhamdulillah millatimizni juda ko'pida hamiyati bor uyati bor qiynalsa qiynaladiki qo'shnidan hechqim narsa so'ramaydi so'radim ha demadi e san mo yelkani tepasiga olloh challani nimaga qo'yib qo'ydi ishlatgin deb qo'yib qo'yinga bilib turibsanu muhtojligini muhtojligingni bilib turib bizga nima xizmat ebyuzak so'ragan so'raganda munofiq bo'ladi degan sahobalar bilib turibsiz uni qiynalganligini ko'ryapsizro darvoza qo'yolmayapti kimdir ravo deydii darvoza deydi ko'rib turibsiz yetti oy sakkiz oydan beri darvozasi yo'q yaxshimisizlar nima qilsilar qo'yib qo'y darvozasini besh yuz dollarga beradi darvozani qo'y qo'yib qo'y ikkita ikki yuz ellikdan uchtamiz bir yuz yetmish dollardan keling bering qo'yib qo'yaylik shuni yo ontamiz ellik dollardan keling qo'yib qo'yay nima qilolmaymiz yuraveradi hamma erkaklar musulmonman deb do'ppini kiyib olib biz o'ylaymizki bo'ldi namoz o'qisak bo'ldi deb o'ylaymiz qilish kerak bu narsani hamma mahalladag o'sha to'rtta uchta ikkita odamini tinch tinchitib qo'ysin man aytdim mana hozir shu yerni o'zida adashmasam oltita ayol kishi kuzatdim bermadim emas berdim lekin mani ham pul chiqaradigan стано yo'qda mani qani ruxsat berishsin lang'illab tarqatibodi yo'q maniyo'q qo'limdan kelganini qilaman man mana bu palonchi oligarx masman man lekin xudodan milliardlab dollar so'rayman xudodan bersin ilohim qilaylik avvalo o'shalarni o'zini dastiga bersin lekin ey akalar shu o'zbekistonimizni ayoli yig'lab kelib tursa biz erkak sharmas u sizni singlingiz bo'lish yo mani opam bo'lish shu vatanimizni vatandoshi iymondoshimiz o'sha ayol ko'z yosh to'kib yursa uyalib yordam so'ra olmay qiynalib yursa och yursa hozir mana shu issiqda kuzgi ustoshda yuribdi bitta oila kuzgi usta osh tasavvur qilyapsizmi qani agar uyat bo'lmasa maykada yuradigan darajada bo'lyapti lekin uyat ekan yupqa bo'lsa ham ko'ylak kiyyapmiz kuzgu